Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida hududimizda hafta mobaynida yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan haftanoma dasturi studiyada Munira Qurolbayeva. To'rtko'l tumani hokimligi majlislar zalida bo'lib o'tgan yoshlar bilan uchrashuvda mahalladagi yoshlar yetakchilariga planshetlar topshirildi. Ma'lumki, joriy yil prezidentimizning tashabbusi bilan mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq mahalla tizimida yangi lavozim egalari yoshlar yetakchilari faoliyat boshladi. To'rtko'l tumani hokimligi majlislar zalida To'rtko'l tumani hokimi Rustam Shamuratov hamda sektor rahbarlari bilan o'tkazilgan ochiq muloqotda mahallalardagi yoshlar yetakchilarining o'z vazifalarini bajarishda qulayliklar yaratish maqsadida va ish borishida yoshlarning elektron bazasini muvofiqlashtirish uchun mobil planshetlar topshirildi. Endilikda ushbu planshetlar yoshlar yetakchilarining bundan keyingi ishlarida asqotishi bilan ahamiyatlidir. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Ravshanbek Mamutov tumandagi og'ir hudud atobi ovul fuqarolar yig'indagi aholi bilan uchrashib, ularning muammolarini tingladi. Bugungi kunda yashil olamni saqlash va ko'paytirish davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Darhaqiqat, ko'cha tekish, daraxt o'stirish, tabiatni asrab avaylash xalqimizga xos ezgu qadriyatlardan biridir. Yurtdoshlarimiz qaysi sohada mehnat qilmasin, ko'kalamzorlashtirishga o'z hissasini qo'shmoqdalar. Binobarin, To'rtko'l tuman Shodlik mahalla fuqarolari yig'inida o'tkazilgan yashil makon umummilliy loyihasiga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Ravshan Mamutov ham o'z ulushini qo'shdi. Yashil daraxtzorlar noqulay iqlimli omillardan himoya qilish bo'yicha kuchli vosita bo'lib xizmat qiladi. Shuni inobatga olgan holda ko'chatlar hududning iqlim sharoitidan kelib chiqib, bog'lar hosil qilish va ko'kalamzorlashtirishni nazarda tutgan holda tanlab olindi. Endular agrotexnik talablar asosida parvarish qilinadi. Mineral va organik o'g'itlar bilan oziqlantirilib, zararkunandalardan himoya qilib boriladi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Ravshan Mamutov tumandagi Asl Smartum nodavlat umumiy o'rta ta'lim maktabining ish faoliyati bilan tanishdi. Aytish joizki, maktabda 600 nafarga yaqin bolajonlar turli xil to'garaklarda o'zlarining bilim va tafakkurda yoshlar mamlakati. Bu yurtda ulg'ayayotgan yigit-qizlarning orzulari va o'z oldiga qo'ygan maqsadlari bisyor. O'quvchilarning har tomonlama kamol topishlari, bilim olishlari uchun ushbu maskanda zarur sharoitlar yaratilgan. Ravshan Mamutov ushbu sharoitlar bilan tanishar ekan, bu yaratilgan qulayliklarda tahsil olgan o'quvchilar kelgusida vatan ravnaqiga hissa qo'shuvchi avlod bo'lib yetishlariga tilak bildirdi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Ravshan Mamutovning keyingi manzili tumandagi og'ir hudud hisoblanmish atoba ovul fuqarolar yig'ini bo'ldi. Bu hududda aholi bilan uchrashib, ularning muammolarini tingladi. Xususan, aholini qiynab kelayotgan oqova suv hamda shifokorlar ko'rigi bo'yicha murojaatlarini tingladi. Shuningdek, 3 kun ichida loyiha tashkiloti jalb qilinib, mutaxassislar tomonidan o'rganilishi belgilandi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joiz, ushbu og'ir hududni obod qilish borasida tizimli ishlar olib borilmoqda. Tumandagi yoshlik mahalla fuqarolar yig'inida bo'lgan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Ravshan Mamutov, mahalla fuqarolar yig'ini raisi, hokim yordamchisi, profilaktika inspektori va yoshlar yetakchisi bilan mahallada olib borilayotgan ishlar yuzasidan suhbatlashdi. Bankda taksiyana xabarlik oldindan o'rgan ikkisini o'z krediti chiqdi. Birisi tikuvchilik yo'nalishida, birisi sartaroshlik yo'nalishida. Yana biri yoshlar daftarida turgan, oldin turgan, endi chiqarib ketilgan o'sha vaqtda o'zi ishdan band bo'lgan. Kim bunu yana kredit soran endi bu tadbirkor yo'nalishi bo'yicha ishlash kerak, kishilar xohish bildirdi. Taza suv mahsulotlarini ishlab chiqaradigan apparat olish uchun 70 million kredit soradi. Mahallaning yutuq va kamchiliklari bilan qiziqib, aholi orasida tadbirkorlik, o'z-o'zini band qilishga qaratilgan targ'ibot ishlarini va amaliy natijalarni yaxshilash bo'yicha tavsiyalarini berdi. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Ravshan Mamutovning To'rtko'l tumanida amalga oshirilayotgan ishlarni kuzatib, hal qilinishi lozim bo'lgan muammolarni o'rganish hamda joyida bartaraf etishga qaratilgan bu kabi ishlari kelajakda o'zining ijobiy samarasini beradi degan umiddamiz. Navbatdagi lavhamizda Beruniy tumanida pillachilik sohasida olib borilayotgan ishlar haqida so'z boradi. Joriy yilning yanvar oyidan boshlab korxona hudud agronomlari bilan birgalikda hududlarda 1935 nafar kasanachilar bilan mavsumga kasanachilik shartnomasi tuzish ishlari boshlab yuborildi. Shu kunga qadar 100% shartnoma tuzish ishlari yakunlangan. Mavsum uchun 27 ta ipak qurti inkubatoriyalari, kerakli jihozlar va sifatli ipak qurti bilan birga beriladigan avans mablag'lari bilan ta'minlash ishlari rejalashtirildi. 2022 yil 9048 nafar aholini ish bilan ta'minlash maqsadida hududdagi ishsiz ayollar, kam ta'minlangan oilalar, ishsiz yoshlar
bilan birgalikda ish olib borilmoqda. 2021-yil pilla mavsumi uchun 2912 quti ipak qurti, 156.4 tonna pilla yetishtirish belgilangan bo'lsa, amalda 4 mavsum davomida 156.7 tonna pilla yetishtirilib, reja 101.2%ga bajarildi. 2020-yil 17-yanvardagi POQ 4567 sonli pillachilik tarmog'ida ipak qurti ozuqa bazasini rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror asosida va O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbuslari bilan tashkil qilingan dolzarb 40 kunlik yashil makon umummilliy loyihasi doirasida tumanda shu yil 96.5 gektar yer yangidan tutzor barpo qilish uchun ajratilib, yangidan barpo qilingan tutzorlarga 296.7 ming dona, yakka qator tut oralariga 320.6 ming dona tut ko'chatlari ekilib, reja 124.1%ga bajarildi. 2022-yilda 1170 ming dona tut ko'chati ekish rejalashtirilgan bo'lib, hozirda ko'chat ekish uchun yer maydonlari tayyorlash ishlari olib borilmoqda. Buning uchun Xorazm viloyati Shovot tumanidagi Nihol tut ko'chati yetishtirish mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan ko'chat sotish olish shartnomasi tuzilgan. Joriy yilda tumanimiz bo'yicha 2709 karobka qurt ipak qurti boqilishi kerak. Bu 154 tonna pilla yetishtirish deganimiz. Bu 154 tonna pillani yetishtirishga bizlarda tumanimizda 3000 kasanachi ayollarimiz ish bilan band qilindi. Bu kasanachi ayollarimiz uyida bo'shatilgan, ayollar daftarda turgan ayol qizlar hisoblanadi. Mana hozir ko'rib turganingizdek, shu tumanimizda aziqa bazasini rivojlantirish uchun, aziqa bazasini yaxshilash uchun ya mana yashil davr umumiy loyihasini boshlab yubordik. Bu yerda mana 200'dan ortiq kasanachilarimiz ishlamoqda hozirgi vaqtda. Mana bu yilgi rejamiz 1.172.000 dona ko'chatlarni ekishimiz kerak. Bular kuzgi bahorgi ko'chatlar hisoblanadi. Agarda biz 1.172.000 dona ko'chatni eksak, xudo xolasa yana 3 yil ichida 3000'dan ortiq oilalar ish bilan band qilgan bo'lamiz. 200 tup ko'chat ekilgan vaqtida bitta oila ish bilan band bo'ladi. Bundan tashqari mana hurmatli prezidentimiz tomonidan pillachilik sohasiga subsidiya ajratildi. Bitta oila 100 kilogram pilla yetishtirsa 20 milliondan ortiq daromad ko'radi. Bu degani yer eksa bir daromad, pilla yetishtirsa ikkinchi daromad. 100 kilogram pilla bergan vaqtida 2,5 million pul oladi. Subsidiya hisobidan yana 500 ming so'm oladi. Bir oyda oilasi 3 million daromad oladi yeridan tashqari. Mana shunday qilib mana tumanimiz yangi O'zbekiston bilan bir qatorda yangi ipak klasterimiz tashkil qilindi. Klaster ham bizga juda bir yaqindan yordam bermoqda. Kasanachilarni ish bilan band qilmoqda. Bundan tashqari mana tumanimizda qancha-qanchadan tutzorlar tashkil qilindi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan To'rtko'l tumani Kaltaminor ovul fuqarolar yig'inda sayyor qabul o'tkazildi. Mavzu haqida batafsil navbatdagi lavhamizda. Respublikamiz bo'ylab Adliya vazirligi tomonidan joriy yilning fevral-mart oylari xotin-qizlar huquqlari bo'yicha dolzarb 2 oy deb e'lon qilinganligi munosabati bilan joylarda sayyor qabullar davom qilmoqda. Kuni kecha Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan To'rtko'l tumani Kaltaminor ovul fuqarolar yig'inda sayyor qabul tashkil qilindi. Mazkur tadbirda Ma'naviyat va ma'rifat markazi To'rtko'l tumani bo'linmasi va Davlat xizmatlari markazi mutasaddi xodimlari qatnashdilar. Tadbir davomida xotin-qizlarning mehnat sohasidagi huquqlari, kasbga qayta tayyorlash, ijtimoiy himoya qilish, gender tenglik va tadbirkorlikka keng jalb etish, oilada ayollar va bolalar huquqlari to'g'risida Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vaziri o'rinbosari Elmurod Tursunov tomonidan huquqiy tushuntirishlar berilib, ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga javoblar berildi. Targ'ibot tadbiri jarayonida xotin-qizlarning ijtimoiy faolligi va huquqiy savodxonligini oshirish maqsadida umummilliy imtihon o'tkazilishi va mazkur tadbir shartlari haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Shuningdek, xotin-qizlarning muammolarini aniqlash, ularga berilayotgan kafolatlar va imtiyozlar yuzasidan tuman adliya bo'limi xodimlari tomonidan bukletlar tarqatildi. Bugungi sayyor qabul o'tkazishda asosiy maqsad Adliya vazirligi tomonidan o'tkazilayotgan xotin-qizlar bo'yicha dolzarb 2 oy shiori ostida o'tkazilayotgan tadbirlarda xotin-qizlarning ishtirokini va faolligini kengroq ta'minlashga qaratildi. Mazkur sayyor qabul jarayonida ishtirokchilarga o'zlarining mehnat huquqlari, bandlik va ularni kasbga tayyorlash, ijtimoiy himoya va uy-joy masalasidagi murojaatlar qabul qilinib, nazoratga olindi. O'z navbatida ovul fuqarolar yig'inda fuqarolar tomonidan 10'dan ortiq bildirilgan murojaatlar tuman adliya bo'limi tomonidan ko'rib chiqish uchun nazoratga olindi. Beruniy tumani, Guliston, Qiyot va Xorazm mahalla yoshlar yetakchilari rahbarligida yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish maqsadida yoshlar festivali o'tkazildi.
Yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida vatanga daxldorlik hissini uyg'otish maqsadida yoshlar o'rtasida turli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar va festivallar tashkil etilmoqda. Beruniy tumani mahallalarida ish faoliyatini boshlagan yoshlar yetakchilari aynan yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ma'naviy ruhiy dunyosini boyitish masalasida turli tadbirlar o'tkazayotgani maqsadga muvofiqdir. Guliston, Qiyot va Xorazm mahalla yoshlar yetakchilari tomonidan bugun o'tkazilgan yoshlar festivali ham o'zining rang-barang tadbirlari bilan yoshlarni birdamlikka chorladi. Men 8-sinf o'quvchisiman. Hozirda bizning maktabimizda yoshlar festivali o'tkazilmoqda. Bu festivalda bizlar o'z qo'limiz bilan ishlagan narsalarimizni ko'rgazma qilyapmiz. 5ta muhim tashabbus loyihasi doirasida sport, san'at, rassomchilik, shaxmat, shashka, futbol yo'nalishlarida yoshlarning faolligi yuqoridir. 4 yildan beri boks sportiga qatnayman. Juda ko'p chempion bo'lganman. Masalan, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Amudaryo, Sirdaryo, Toshkentlarga juda ham ko'p borib, birinchi o'rinni egallaganman. Hozir bizning maktabimizda o'tkazilayotgan bayram bizlarga kuch bag'ishlaydi va motivatsiya beradi. 49-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida tashkil qilingan ko'rgazma va sumalak sayli milliy qadriyatlarni tarannum etdi. Yoshlar festivali tuman madaniyat xodimlari ishtirokidagi gala konsert bilan kun davomida bo'lib o'tdi. Tanlangan urug' sifati, uni ekish va undirib olish bilan bog'liq agrotexnik tadbirlar, dala dehqonchilik ishlariga jalb qilinadigan texnika va mexanizmlar tayyorligi yuzasidan To'rtko'l tumanida ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Abdug'afor SA fermer xo'jaligida 2022 yil hosili uchun sho'r yuvish, g'alla parvarishlash, kartoshka, soya, sabzi va boshqa ekinlarni ekishga tayyorgarlik ko'rish ishlari bo'yicha ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Mana ülkemizge bahar kirip geldi. Biz dehqonlar endi kecha kunduz yugurib, yerlerde sug'arib, yerlerde qandirishimiz kerak. Bizim yanbaş qala hududuna mana su geldi. Paxta yerlerde tekislab, yaxshilab sug'arib, ishlarda ishlab yotibmiz. Bug'doylarda sug'arib yotibmiz. O'zbekiston Respublikasidan mana vakillar, Qoraqalpog'istondan odamlar kelib mana shunday yaxshi tushuntirib seminar bo'ldi. Ko'rgazmali seminarda tuman hokimi Rustam Shomrodov, O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirining birinchi o'rinbosari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisining o'rinbosari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Agroinspeksiya boshlig'i, sektorlar hamda fermer xo'jaligi, qishloq xo'jaligi tashkilot rahbarlari qatnashdilar. Mana o'lkamizga bahor ayyomi ham kirib keldi. Bahor ayyomining ilk kunidan boshlab mana To'rtko'l tumanining bobodiy qonlari yaxshi niyatlar bilan mana bugun sabzavot poloz mahsulotlarini ekishlarini boshlab yubordilar. Undan tashqari g'alla maydonlarini baritdan oziqlantirish hamda chigit ekiladigan maydonlarga sifatli qilib sho'r yuvish ishlariga boshlangan ko'rgazma seminar bo'lib o'tdi. Keling, yaxshi ushbu yo'nalishda olib borayotgan ishlar bo'yicha mutaxassisning intervyusini birgalikda eshitsak. Chigit ekish bo'yicha hozirgi davrda shu birinchi navbatda yerlarni tekislash ishlari olib borildi. Hozirgi vaqtda sho'r yuvish ishlarini jadal sur'atda olib bormoqdamiz. Shu sababli hozir 240 gektar, 44 gektar maydonga chigit qadamoqchimiz. Xudo xohlasa 10 aprelga chigit ekishni yakunlaymiz. 130 gektar maydonimiz sho'ri yuvilib turibdi hozir. Tungi suvarish ishlari ham hamma fermerimizda jadal sur'atda olib borilmoqda. Seminarda O'zbekiston Respublikasidagi qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha olimlar ham ishtirok etib, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha tavsiyalarni berib o'tdilar. Mamlakatimizda xotin-qizlarning ijtimoiy-siyosiy faolligini oshirish, ularning turli soha va tarmoqlarda o'z qobiliyat va imkoniyatlarini ro'yobga chiqarish uchun shart-sharoitlar yaratish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Beruniy tumani Shimom ovul fuqarolar yig'ini faollar zalida rahbar ayollar va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. Vatanimiz taraqqiyotida oila va jamiyat hayotida xotin-qizlar muhim o'rin va mavqega ega. Mamlakatimiz aholisining 50%ini tashkil etadigan ayollar ijtimoiy, ma'naviy, siyosiy, iqtisodiy vakillik organlarida ishlab chiqarish, tadbirkorlik, fermerlik, sog'liqni saqlash, ilm, ma'rifat va boshqa ijtimoiy sohalarda samarali mehnat qilmoqda. Beruniy tumani Shimom ovul fuqarolar yig'ini faollar zalida rahbar ayollar va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. Unda Beruniy tumani adliya bo'limi boshlig'i, xalq deputatlari Beruniy tumani kengashi
deputati. Beruniy tuman 47 sonli umumta'li maktabi direktori hamda Shumom ovul fuqarolari yig'ini yoshlari ishtirok etishdi. Uchrashuvda har bir rahbar ayollar o'zlarining hayoti va faoliyati davomida erishgan yutuqlari bo'yicha yoshlarga gapirib berdi. Shuningdek, mamlakatimizda xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, gender tenglikni ta'minlash, xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, ta'lim va kasbiy ko'nikmalar olishlari hamda tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash yuzasidan tushuntirishlar berib o'tildi. Qo'shqopir va Xazaras tumanlarida joylashgan korxona va tashkilotlar, ijtimoiy iqtisodiy soha obyektlari hamda aholi yashash xonadonlarida muntazam ravishda favqulodda vaziyatlar bo'limlari tomonidan keng qamrovli profilaktik tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olishning eng samarali usuli bu profilaktika. Ayni shu maqsadda Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyatdagi barcha shahar va tumanlarda amaliy ishlar olib borilmoqda. Xususan Qo'shqopir va Xazoras tumanlarida joylashgan korxona va tashkilotlar, ijtimoiy iqtisodiy soha obyektlari hamda aholi yashash xonadonlarida muntazam ravishda favqulodda vaziyatlar bo'limlari tomonidan keng qamrovli profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Soha xodimlari tomonidan aholi yashash xonadonlari hamda umumta'lim maktablari, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar, tabiiy suyultirilgan gazdan foydalanishda xavfsizlik qoidalari, yong'in kelib chiqish sabablari ko'rgazmali vositalar orqali tushuntirildi. Ta'lim muassasalarida o'quvchi yoshlar bilan davra suhbatda hamda yong'in o'chirish texnikalari namoyishlari tashkil qilinib, ularga birlamchi yong'in o'chirish vositalari va zaharli gazdan himoyalanish uchun gaz niqoblaridan to'g'ri foydalanish hamda ishlatish, Qizil yarim oy jamiyati xodimlari bilan birgalikda jabrlanganlarga birinchi yordam ko'rsatish borasida joylarda seminarlar o'tkazilib, o'quvchilarning favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakat qilish borasidagi bilimlari yanada oshirildi. Seminarlar davomida tinglovchilarga is gazidan zaharlanish, gaz va havo aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq hodisalarni oldini olish, ovqatdan zaharlanish ehtiyot bo'lish va quturish kasalligiga qarshi kurashish kabi mavzularda nazariy bilimlar berildi. Bundan tashqari, ishlab chiqarish korxonalari, savdo majmualari va qurilish obyektlarida ishchi xizmatchilarga texnika xavfsizligi qoidalari, O'zbekiston Respublikasining yong'in xavfsizligi to'g'risidagi qonuni hamda Vazirlar Mahkamasining aholini favqulodda vaziyatlarda harakat qilishiga va fuqaro muhofazasi sohasida tayyorlash tartibini takomillashtirish to'g'risidagi 754 sonli qarori mazmun mohiyati tushuntirilib, soha yo'nalishiga oid eslatmalar tarqatildi. To'rtko'l tumani Otajon Xudoshukurov nomidagi madaniyat markazi tomoshalar zalida beg'araz ijodiy ring o'tkazildi. Hozir shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus ijrosini ta'minlash, yoshlarning ma'naviyatini yuksaltirish, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, yoshlarning madaniyat va san'atga bo'lgan qiziqishlarini orttirish, ularni san'at maskanlariga jalb qilish hamda Prezidentimizning 2022 yil 2 fevraldagi PQ 112 sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Otajon Xudoshukurov nomli markaziy madaniyat markazi tomoshalar zalida beg'araz ijodiy ring lektori konsert dasturi bo'lib o'tdi. Konsert dasturida Suon Bardim Matyoqubov, Davron Artikov, Baxtiyor Eshniyozov, Ergash Jumageldiyev va Hasan Husan Bobojonovlarning ijod namunalari namoyish etildi. Bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida pillachilikni rivojlantirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Mavzu haqida batafsil hozirgi lavhamizda. Pillamiz tillamiz deydi xalqimiz. Mana bugun To'rtko'l tumanida pillachilikni yanada rivojlantirish, tut plantatsiyalarini ko'paytirish, yangi mana tut ko'chatlarini ekish hamda ularni oziqlantirish, ularni sonini ko'paytirish, qolaversa mana pillachilikda zarur oziqqa bozor hisoblanadigan mana tutning yaproqlarini, tut ko'chatlari plantatsiyasini yanada ko'paytirish bo'yicha
Ko'rgazma seminar o'tkazildi. Tumanda 2022 yilda pilla sohasini rivojlantirish bo'yicha To'rtko'l Selik Carpets mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan 2021 yil tirik pilla yetishtirish 2924 quti ipak qurti boqilib 163 tonna rejalashtirilgan bo'lib, reja 163.2 tonnaga, ya'ni 100% ga bajarildi. Qayta ishlash natijasida amalga oshirilgan eksport 650 ming AQSh dollar eksport qilingan. 2021 yilda yakka qator tut ko'chatlari ekish va yangi tutzorlar barpo qilinib, 629.2 ming dona ko'chatlar ekilgan. 2022 yil pilla reja bo'yicha 3074 quti ipak qurti boqilib, 175 tonna tirik pilla yetishtirish rejasi tasdiqlangan. Tumanda 10 ta hududda ipak qurtini jonlantirish maqsadida 9 ta qurtxonalar tashkil etilib, qurtxonalar ta'mirlanib, dezinfeksiyadan o'tkazilib, ipak qurti boqishga tayyor holatga keltirilgan bo'lib, hozirgi vaqtda 138 ta fermer xo'jaligi hamda 700 ta kasanachilik o'rtasida shartnoma ishlari olib borilmoqda. 2022 yilda yakka qator tut ko'chatlari ekish va yangi tutzorlar barpo etish rejasi 600 ming dona. Shundan amalda kuzgi mavsumda ekilgan 387 mingni tashkil etib, 213 ming donasi bahor mavsumida hududlar o'rtasida yashil makon seminarlari tashkil qilinib, ekilishi rejalashtirilgan. Lokallarimiz bilan bu ko'chatlarni ekib hudud agronomlar bilan parvarishlab, nazoratga olib, pilla rejasini kelgusida yaxshi bajarishga, yuqori darajada bajarishga harakat qilamiz. 8480 ish o'rinlari yaratish rejalashtirilib, hozirgi kunda 6148 pillakor va kasanachi pillakor bilan mehnat shartnomalari tuzilib, ish bilan ta'minlanadi. To'rtko'l tumanidagi 4-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida Qizil yarim oy jamiyati tomonidan tabiiy ofatlarda boshqarish mavzusida seminar trening o'tkazildi. To'rtko'l tumanidagi 4-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida Qizil yarim oy jamiyatining tabiiy ofatlarda boshqarish Xitoy Qizil xoja grant asosida 2 kunlik seminar treningi o'tkazildi. Seminar davomida tinglovchilarga tabiiy ofatlarda boshqarish mavzusidagi bilimlarini oshirish maqsadida ko'rgazmali materiallardan foydalanilib, tabiiy ofatlarda jabrlanganlarga birinchi yordam ko'rsatish, favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakat qilish borasida ularga slaydlar orqali tushuntirishlar berildi. Bu seminarda ko'zlangan maqsad tabiiy ofatlar bo'lgan taqdirda shu birinchidan shu tarbiyalanuvchilarning hayotini saqlash, undan tashqari o'zlarining tabiiy ofatlar paytida yordam berish ko'nikmalariga o'rgatish bo'ldi. Bu kezgan seminarlarda shu tashkilotning rahbarlari hamda tarbiyachilari faol qatnashib, ular shu birinchi yordam berish ko'nikmalariga hamda favqulodda vaziyatlarda harakat qilish ko'nikmalariga ega bo'ldilar. Seminar tugagach qatnashchilar Qizil yarim oy jamiyatining maxsus sertifikatlari bilan taqdirlandilar. To'rtko'l tibbiyot kollejida jinoyatga jazo muqarrar va jaholatga qarshi ma'rifat kabi mavzularda davra suhbati tashkil etildi. Mamlakatimizda barkamol avlodni shakllantirish, yoshlarni ma'naviy, axloqiy va jismonan sog'lom etib tarbiyalash, ularni olib borilayotgan islohotlarning faol ishtirokchisiga aylantirishga qaratilgan chora-tadbirlar izchil amalga oshirilmoqda. Yosh avlod ongiga vatanga sodiqlik va uning taqdiri uchun daxldorlik hissini singdirishga, ularda yot g'oya va qarashlarning salbiy ta'siriga nisbatan mafkuraviy immunitetni shakllantirishga qaratilgan chora-tadbirlar amalga oshirilib kelmoqda. Milliy va umuminsoniy qadriyatlarga sodiqlik, diniy bag'rikenglik va millatlar totuvlikni mustahkamlash, shuningdek, ekstremizm, terrorizm va boshqa buzg'unchi g'oyalarga qarshi kurashishga qaratilgan turli xil tadbirlar va davra suhbatlarining ham o'tkazilib kelinishi, yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishlari uchun yaratilgan sharoitlar haqida To'rtko'l tibbiyot kollejida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 8-yanvardagi respublika bo'yicha ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish, diniy bag'rikenglik hamda millatlar totuvlikni mustahkamlash yuzasidan qo'shimcha
chora tadbirlar samaradorligi va ta'sirchanligini yanada oshirish to'g'risidagi 4-chi sonli majlis bayonining 10-chi bandida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida jinoyatga jazo muqarrar va jaholatga qarshi ma'rifat kabi mavzularda o'quvchilar bilan suhbatda so'z yuritildi. Davra suhbatiga Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi, To'rtko'l tumani bo'limi rahbari, tuman imomi xotibi o'rinbosari hamda ichki ishlar bo'limi xodimlari qatnashdi. Unda so'zga chiqqanlar yuqoridagi mavzularda yoshlarga tushuntirishlar berib o'tdilar. Respublikamiz bo'ylab taniqli shoira Zulfiyaxonim Isroil va tavalludiga bag'ishlangan adabiy badiiy kechalar o'tkazilmoqda. Jumladan Xorazm viloyati Yangi bozor tumanida joylashgan 3-sonli umumta'lim maktabida ham Zulfiyaxonim qizlari deb nomlangan tadbir tashkil etildi. Zulfiyaxonim ijodini o'rganishda hamda keng kitobxonlar o'rtasida targ'ib etishda adabiy badiiy kecha tashkil etish va o'tkazish alohida ahamiyatga ega. Xorazm viloyati Yangi bozor tumani Hayvat mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 3-sonli umumta'lim maktabida Zulfiyaxonim qizlari deb nomlangan adabiy badiiy kecha tashkil etildi. Ushbu tadbir muassasaning ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Muborak Yusupova tomonidan yuqori saviyada tashkillashtirildi. Unda maktabning yuqori sinf o'quvchilari faol ishtirok etib, Zulfiya Isroilova ijodidan she'rlar aytishdi. Baxtim bor ajoyib kishilar aro. Tug'ilib, yurtlab, tiksayar umrim, o'shalar she'rimga baxsh etgan sado hayotim yo'lini yoritgan nurim. Biri yuzlarimga baxsh etadi ko'k. Biri qonlarimga solar hayajon, biri olg'a chollar bo'lib oq orzu hayotim yo'lini yoritgan. Zulfiya she'riyati ana shunday pokiza buloqlardan suv ichgan ijoddir. Ayni shu sababdan ham uning tinchlik haqidagi, tabiatning ajib bir holati borasidagi she'rlari hech kimni befarq qoldirmaydi. Tadbir davomida yaqinlashib kelayotgan 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayramiga bag'ishlab, tarbiyaviy ahamiyatdagi sahna ko'rinishlari ham o'quvchilar tomonidan mahorat bilan ijro etildi. Tadbirga tashrif buyurgan mehmonlarga bayramona kayfiyatni ulashish maqsadida o'quvchi qizlar o'zbek milliy liboslarida bahoriy qo'shiqlarga raqsga tushdi. Zulfiyaxonim Isroilova bahori va muhabbat kuychisidir. Zulfiya she'riyati tabiatga hamda uning yuqori cho'qqisi va ajralmas qismi bo'lmoq, odamzodga nisbatan hayajonli sevgi bilan burkangan. O'quvchilar tomonidan taqdim etilgan she'r va qo'shiqlar, sahna ko'rinishlari yig'ilganlarga bahoriy kayfiyatni ulashdi desak yanglishmagan bo'lamiz. Mana bugun maktabimizda Zulfiyaxonim qizlari tadbiri bo'lib o'tdi. Bu tadbirni o'tkazishdan maqsad maktabimizning ijodkor, iqtidorli o'quvchilari o'zlarining ko'rinishlari bilan namoyon qildi. Maktabimizda ijodkor o'quvchilarimiz safi ko'paymoqda. Shu ijodkor Zulfiya xonimning izdoshlaridan borib, ijodkor o'quvchilarimizdan Mashhuraxon mana o'zining chiroyli she'rlari bilan, sahna ko'rinishlari bilan va shunga o'xshagan bir qancha o'quvchilarimiz Zulfiya xonimning hayotidan lavhalar, uning ijodidan she'rlaridan namoyon qilib o'tdilar. Bundan keyingi tadbirlarni kengroq o'tkazishda ona til adabiyot fani ustozlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Zulfiya Isroilova o'zbek she'riyatida o'ziga xos o'ringa ega. Uning hayoti va ijodini o'rganish, xotirasini ulug'lash har birimiz uchun muhim ahamiyatga egadir. Maktablarda bu kabi adabiy badiiy kechalarni tashkil qilish, tarixiy voqealarni o'quvchilar tomonidan sahnada jonlantirish o'quvchi yoshlarning o'zbek adiblariga, ularning ijodiga bo'lgan hurmatini, ehtiromini, qiziqishini yanada oshirishga yaqindan yordam beradi. Yaqinlashib kelayotgan 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Otajon Xudoyshukurov nomidagi madaniyat markazi tomoshalar zalida go'zallik sari deb nomlangan qizlar bellashuvi o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi Otajon Xudoyshukurov nomli madaniyat markazi tomoshalar zalida tuman hokimligi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi, madaniyat bo'limi bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi prezidenti ilgari surgan 5 muhim tashabbus ijrosini ta'minlash hamda 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan go'zallik sari mavzusida qizlar bellashuvi bo'lib o'tdi. Kechada ovul va mahalla fuqarolar yig'inlaridan ishtirok etgan qatnashchilar 3 shart bo'yicha, jumladan tanishtiruv, go'zallik namunasi hamda erkin mavzu shartlari bo'yicha o'zaro bellashdilar. Olislarda yursam bag'ridan uzoq. Nogoh g'anim qo'ysa yo'limga tuzoq,
Minilmas onamning sochlarida oq, hech ham yoddan chiqmas mayus ko'zlari. Onamning bolam deb aytgan so'zlari. Shuningdek, ishtirokchilar tomonidan sahnalashtirilgan mushtipar ona simosi gavdalangan sahna ko'rinishi yig'ilganlarga birdek manzur bo'ldi. Usidagi ikkinchi shartda ishtirokchilar 8 daqiqa ichida chiroyli soch turmaklarini tayyorlashdi. Bu soch turmagimiz o'qishga, ishga, kundalik soch turmagi hisoblanadi. Soch o'rimidan foydalangan holda qildik. Bu masalan, kundalikdagi dazmol sochlarga ishlatganda soch shikastlanishi mumkin. Shuning uchun tabiiylikdan foydalangan holda soch o'rimidan foydalandik. Oxirgi shartda ishtirokchilar o'z iste'dodlarini namoyon etishdi. Hurmati bor dillarda bo'lsin maqomi oliy, qabul aylang hoji ota, sizga salom yor yo. Egilib-egilib tubdan salom qilamiz hoji otamizga. Madaniyat deb yugurgan, tallolarga chaqirgan, salom salom. Shuningdek, kechaga yig'ilganlarga ko'tarinki ruh ulashish maqsadida san'atkorlar tomonidan chiroyli qo'shiqlar yangradi. Hakamlar hay'ati a'zolari adolona baholab borgan bellashuv yakunida ishtirokchilar To'rtko'l tuman hokimligi tomonidan diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Bu kabi bellashuvlarning o'tkazilishi qizlarning kelajakda o'z o'rnini topib, munosib hayot kechirishida muhim ahamiyatga ega. Shovot tumani 27-sonli ixtisoslashgan davlat umumta'lim maktabida taniqli o'zbek shoirasi Zulfiya Isroilova tavalludining 107 yilligiga bag'ishlangan tadbir kechasi tashkil etildi. Respublikamiz bo'ylab bahorning ilk kunlaridan oq sog'inch va sadoqat ko'chsa, o'zbek shoirasi Zulfiya xonim Isroilovaning tavallud kunlari munosabati bilan tadbirlar tashkil etiladi. Zulfiya ijodini o'rganishda hamda keng kitobxonlar o'rtasida targ'ib etishda adabiy badiiy kecha tashkil etish va o'tkazish alohida ahamiyatga ega. Xorazm viloyati Shovot tumani 27-sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida o'zbek xalqining ardoqli shoirasi Zulfiya xonim Isroilovaning 107 yilligiga bag'ishlab Bahor keldi seni so'roqlab mavzusida tadbir o'tkazildi. Ushbu tadbir muassasaning ona tili va adabiyot fani o'qituvchilari tomonidan tashkillashtirildi. Bugungi kunda ushbu maktabda 826 nafar o'quvchi tahsil olayotgan bo'lib, tadbirda 67 nafar o'quvchi faol ishtirok etishdi. Atoqli va ardoqli shoira Zulfiya xonim Isroilova har bitta inson yuragining tub-tubidan joy olgan. Zulfiya xonim Isroilovaning she'rlari hamon dilimizda yangramoqda. Tadbir davomida o'quvchilar tomonidan she'rlar aytildi va adibning hayotidan ajoyib sahna ko'rinishi mahorat bilan ijro qilindi. Salqin saharlarda, bodom gulida, binafsha labida, yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yerlarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Tadbirga tashrif buyurgan mehmonlar qatnashuvchilar ishtirokida milliy raqslarni ham tomosha qilishdi. Zulfiya Isroilova o'zbek she'riyatida o'ziga xos o'ringa ega shoira bo'lishi bilan birga inson sifatida ham shu xalqning barcha oliy janob xislatlariga ega ayol bo'lgan. Uning hayoti va ijodini o'rganish, xotirasini ulug'lash har birimiz uchun muhim ahamiyatga egadir. Maktablarda tashkil etiladigan bu kabi tadbirlar o'quvchilarning o'zbek adiblariga, ularning ijodiga bo'lgan hurmat-ehtiromni, qiziqishini yanada oshirishga yaqindan yordam beradi. Beruniy tumanidagi 23-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida assalom matematika tadbiri yuqori saviyada tashkil etildi. Beruniy tumani 23-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida bir qator tadbirlar bo'lib o'tdi. Unda 3 guruh, Al-Xorazmiy, Al-Beruniy va Ibn Sino guruhlari bellashdilar. Shundan so'ng 8-B sinf o'quvchilariga informatika fani o'qituvchisi Alimbayeva Mohira LMS asosida masofaviy ta'lim olish mavzusida ochiq dars o'tdi. Ochiq darsda Quralbayev Qayrat, Erkabayeva Iroda, Hayitbayeva Barnoxonlar faol ishtirok etdilar. Dars davomida Utapov Dilmurodbek o'zi yaratgan Beruniy
Pasport nomli veb-sayti bilan tanishtirdi va matematika o'qituvchisi Do'stjonova Risolat 5-sinflarga aralash sonlarni qo'shish va ayirish mavzusida ochiq dars o'tdi. Bunda o'quvchilar 3 guruhga bo'lindi. Sinfdan Babajonova Asalxon, Madaminov Og'abek va Mavlonova Dioralar faol qatnashdilar. O'quvchilar guruh-guruhga bo'linib, bosh qotirma, bumerang hamda tezkor savol-javoblar ishlab o'z bilimlarini yanada oshirdilar. Xuddi shu kuni maktabning tadbirlar zalida qizlar jon to'garagi a'zolari o'rtasida Zulfiya xonim Isroilovaning 107 yillik tavalludiga bag'ishlab qizlar o'rtasida badiy kecha bo'lib o'tdi. Tadbirni qizlar jon guruhi rahbari Nargiza Xidirbayeva tashkillashtirdi va tadbir so'ngida maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. Bundan tashqari, matematika go'zallik musobaqasi ham bo'lib o'tdi. Unda 8-9 sinf o'quvchilari bellashdilar. To'rtko'l tumani Sho'raxon ovul fuqarolar yig'ilida hokim yordamchisi Azamat Sapayev xonadonlarni xatlovdan o'tkazish paytida xonadonlardan birida tashkil etilgan sumalak saylida bo'ldi. Sumalak xalqimizning ardoqli shodiyonasi, Navruzning ko'rkidir. Sumalak Navruzning shoh taomi bo'lib, u ilk ko'klam darakchisi, baraka, hosildorlik, to'kin-sochinlik, ahillik, tansihatlik va ezgulik timsolidir. To'rtko'l tumani Sho'raxon ovul fuqarolar yig'ini oq oltin aholi punktida yashovchi Bahodir Allashev xonadonida qo'shnilar bilan jam bo'lgan holda sumalak sayli o'tkazildi. Unda To'rtko'l tumani Sho'raxon ovul fuqarolar yig'ini hokimi yordamchisi Azamat Sapayev ham ishtirok etib, aholining quvonchiga sherik bo'ldi. Sho'raxon ovul fuqarolar yig'inida 20986 nafar aholi istiqomat qiladigan bo'lsa, bugungi kunda har bir xonadonni xatlovdan o'tkazish bo'yicha butun O'zbekiston bo'yicha hokim yordamchilari tomonidan o'rganishlar olib borilmoqda. Mana bugun men mahallani o'rganish davomida Tusor aholi punktidagi yashovchi ayollarimiz, onaxonlarimiz tomonidan sumalak pishirish jarayoni guvohi bo'lib qoldim. Bu yerda og'zibirchilik bor, yana sumalak bu odamlarni bir bahor ayyomida quvvatlantiradi, kuchlantiradi desak mubolag'a bo'lmaydi. Sumalak sayli qadimdan kishilarda birdamlik, ahillik hissini tarbiyalab kelgan. Dehqonchiliklarimizga barakat bergay, mevalarimiz mol bo'g'ay. Xudoyim usta bahor ayimiz xayrli ay bo'g'ay. Xudoyim usta ballarimning vaqti bo'g'ay, hammangiz sog' salomat yurgaysizlar Xudoyim. Sumalakda yorlanadigan joyga qo'ni-qo'shnilar bir hovuchdan un olib kelishgan, birgalikda taom pishirishgan, bir qozonda tayyorlangan ovqatni hamma baham ko'rgan. Sumalak pishirish jarayonida ishtirok etayotganlar sho'x qo'shiqlarga ham raqsga tushdi. To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 5-chi hamda 29-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktablarida "Sen bahorni sog'inmadingmi?" deb nomlangan tadbir tashkil etildi. To'rtko'l tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 5-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida "Sen bahorni sog'inmadingmi?" nomli tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirni Ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Sarvarbek Ashirov, ijodiy madaniy masalalar bo'yicha targ'ibotchi Miyassar Ismoilova va maktab kutubxonachilari Nilufar Anvarova va Yangiljon Xudoybergenovalar tashkil etdi. Tadbirda milliy raqslar ijro etilib, ajoyib kuy-qo'shiqlar davomiyligida va o'quvchilarning ishtirokidagi bir-biridan qiziqarli she'rlar ham barcha tomoshabinlarning e'tibor markazida bo'ldi. Azal azaldan xalqimizda shoir va shoiralarga bo'lgan hurmat cheksiz. Ayniqsa fasllar kelinchagi bo'lmoq bahor fasli kelishi bilan o'q. Joylarda taniqli shoir va shoiralarning tavallud kunlari munosabati bilan tadbirlar tashkil etiladi. Bu esa ularga ko'rsatilgan cheksiz hurmatning yaqqol ifodasidir. Shu jumladan To'rtko'l tumani Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'inida joylashgan xalq ta'limi bo'limiga qarashli 29-chi sonli umumta'lim maktabida el ardoqlagan shoira, vafo va sadoqat kuychisi Zulfiya xonim tavalludiga bag'ishlangan
sen bahorni sog'inmadingmi deb nomlangan adabiy badiiy kecha bo'lib o'tdi. 8-10 sinflar ishtirokida o'tkazilgan ushbu tadbir ona til va adabiyot fan o'qituvchisi Do'rmon ijodkorlar klubi a'zosi Muqaddas Hamroyeva, musiqa fan o'qituvchisi O'ktam Abdullayev, ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Xolisxon Rajabovlar tomonidan tayyorlandi. Kechada shoira Zulfiya xonim ijodidan she'rlar o'qish bilan birga qo'shiq va raqslar kuylanib namoyish etildi. Salqin saharlarda bodom gulida binafsha labida yerlarda bahor qushlarning parvozi yerlarning nozi baxmal vodiylarda kirlarda bahor qancha sevar eding bag'rim bahorni o'rik gullarining eding maftuni har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni mana qimmatligim yana bahor kirib seni izlab yurdi kezdi sarsari qishning yoqasidan tutib so'radi seni ul ham yosh to'kdi-yu chekildi nari Tanlangan boy mavzular, ayniqsa Hamid Olimjon va Zulfiya xonim simolarining O'g'loy Sotimboyeva va Sardor Pirnapasovning ishtirokida sahnada gavdalanishi kecha ishtirokchilarda katta taassurot qoldirdi. Sen bahorni sog'inmadingmi deb nomlangan tadbir kechamiz bo'lib o'tdi. Tadbirni maktab ma'muriyati, maktab ona tili va adabiyot fan o'qituvchilari, musiqa fan o'qituvchisi maktabimiz iqtidorli yoshlari bilan tashkil qilishgan. Tadbirda o'quvchilarimiz faol ishtirok etishdi, ayniqsa o'zlarining kuy qo'shiqlari, ifodali o'qigan she'rlari, qolaversa 1-mart Zulfiya xonim tavallud topgan kuni munosabati bilan Zulfiya xonim obrazi, uning umr yo'ldoshi Hamid Olimjon obrazlari chiqishlari, maktabimiz o'quvchi qizlari tomonidan xor jamoasida aytilgan qo'shiqlari bilan tadbir kechamiz juda ajoyib bo'lib o'tdi. Shu fursatdan foydalanib yurtdoshlarimizni bahoriy kirib kelayotgan bahoriy ayyomlar bilan muborakbod etib qolaman. Bahoriy kuy va qo'shiqlar shu bilan birgalikda sahnaning betakror bahoriy bezaklari o'quvchilar ongida shoira hayotiga bo'lgan qiziqishni yanada oshirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu bilan birgalikda bahor kayfiyatini o'quvchilardan namoyon qilish maqsadida ochiq dars ham tashkil qilindi. Unda o'quvchilar ajoyib she'rlar bilan qatnashdilar. Shu kabi tadbirlarning ta'lim muassasalarida o'tkazilishi yoshlar ongi shuurida shoir va shoiralarga bo'lgan hurmatni yanada oshirishda yordam beradi. To'rtko'l tuman ko'p tarmoqli texnikumining faollar zalida texnikum jamoasi hamda To'rtko'l axborot kutubxona markazi mutaxassislari bilan hamkorlikda Zulfiya xonim Isroilovaning tavallud ayyomiga baxt va muhabbat kuychisi mavzusida adabiy badiiy kecha bo'lib o'tdi. Bahor deganda ko'ngilda sohir tuyg'ular uyg'onadi. Inchunun bahor, sadoqat, vafo kuychisi, xalqimizning ardoqli shoirasi Zulfiya ham shu kunda tug'ilgan. Bu ikki sanada ajib bir uyg'unlik bordik. Shu bois bu kunni munosib nishonlash an'anaga aylangan. Zulfiya xonimning boy ijodiy merosini chuqur o'rganish, shoiraning ona vatan, vafo va sadoqatini tarannum etuvchi she'r va g'azallarni talaba yoshlar qalbiga ko'chirish uchun shoira ijodiga bag'ishlangan turli tanlov, mushoira, she'riyat kechalari ham kezilib kelinadi. Ana shunday tadbirlarning navbatdagisi To'rtko'l tuman ko'p tarmoqli texnikumining faollar zalida texnikum jamoasi hamda To'rtko'l axborot kutubxona markazi mutaxassislari bilan hamkorlikda o'tkazildi. Baxt va muhabbat kuychisi mavzusida o'tkazilgan adabiy badiiy kechada ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari, tuman otinoyisi, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston yozuvchilar uyushmasi a'zosi qatnashib, ishtirokchilarni bayram bilan muborakbod qilishdi. O'zbek xalqining sevimli shoirasi, taniqli jamoat arbobi Zulfiya Isroilova 1915-yil 1-mart kuni Toshkentda hunarmand oilasida tug'ilgan. Shoira xotin-qizlar bilim yurtida o'qigan vaqtlardayoq 1931-1932 kechada texnikum talabalari Zulfiya xonim she'rlaridan ifodali yod aytishdi.
bahor haqida qo'shiqlar aytib, raqs tushdi. Sahna ko'rinishi tayyorlab, tomoshabinlarda katta taassurot uyg'otdi. Bu esa tirishqoq va tashabbuskor talabalarning Zulfiya xonimga, tabiatga, baxt va bahor bayramlariga bo'lgan hurmatining cheksiz ifodasi bo'lib yuraklarga muhrlandi. Bugun hafta noma dasturi orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va molikda uchrashguncha.